Mana o'sha trenddagi hamma so'ray turgan Yoyma bozor. Bu bozorda faqat оптом пачка sotiladi. Bu bozor o'sha trenddagi Qo'qon bozori. Bugun yakshanba, оптом. Bu bozorda odam yeydigan hamma narsa sotiladi. Hozir sizlar bilan shu bozor narx-navolari bilan, hammasi bilan tanishib chiqamiz. Kamzirlar пачка ga 40 ming so'm. Bozorda пачка savdo bo'lishini sababi hamma birinchi qo'l ishlab chiqaruvchi, hammasi bu yerdagilar. Kattalar uchun ham, детский uchun ham hammaga bor. Пачка ga 75 ming so'm ekan. Мужской trikolar, бриджа lar, tepaliklar, спортивка hammasidan bor. Пачка ga 60 ming so'm mana tepaliklar. Mana kattalar uchun tepaliklar, выбор lar serob bu yerda. Tugamaydi, oxiri yo'q. Kashmir, velvet hammasidan bor, начёс qalin. Mana bular 50 ming so'm ekan пачка ga. Tepa past, bog'cha yoshiga tushadi. 40 ming so'm ekan. Materiali original materiali ko'ringan. Bu tepa pastlar 35 ming so'mdan. Bu капюшонка li. Ikkita размер li. Mana bu бубончик li shapkalar 10 ming so'mdan. Tanlab olish. Xohlasangiz пачка, xohlasangiz dona, hammasidan bor. Пачка ga 13 ming so'm ekan mana. Turidan bor. Расцветка serob. Mana новорождённый so'raganlar uchun ishtonchalar 3 ming so'mdan, ha? 3 ming. 10 tasi 30 ming so'm bo'ladi. 20 ming so'm ekan, bular ham 20 ming so'm. Turlari juda ham ko'p. 10 ming so'mdan tepaliklar. 10 ming so'm. Ranglari bor. Ular uchun shapkalar Rich firmada. Narxi 13 ming so'm оптом ga. Dona olsangiz ham bo'ladi, dona 15 ming so'm. Mana firmaning nomi Rich. Bolajonlar uchun oshxo'raklar narxi 2,5 ming so'm. Пачка da 10 ta bo'ladi. Yaxshi kayfiyat, layk, komment bosishni esdan chiqarmanglar.